Bu iki halal iş mi halal iş? Yok. İşlemezsin mi? Ha, buldu özür iki. Kim ki bana halal bu halal iş halal? Haram iş mi haram? Ha? 10 kişi, ben 10 kişi gireyim, ben 10 kişi. Yo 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 yo. Haram desin 10 kişi girerdi. Assalomu alaykum akalar. Men bunaqa video hech qachon qilmagan edim. Hayotimda birinchi marta qilyapman. Videoda oldin, boshlashdan oldin bitta video qo'yib boraman. Shuni ko'ringlar. Ma'nosini o'zingiz tushunib olasizlar. Keyin ag'ini boshlaymiz. Hormanglar, charchamayapsizlarmi? Hozir menga xat keldi, qoida buzarlik bor ekan deb. Endi u yerda yozib qo'yibdi, qattiq qanaq qishtirab qilgansan, ko'rishing mumkin deb. Mana shu videoni silkasini yozib qo'ygan. Kirib ko'rib pechat qilib mana sizlarga ham ko'rsatdimmi? Men palasani bosganiga 135 ming so'm shtraf kelibdi. Men mashinaning ichida isqirt, prosta tak razvorot qilishni o'ziga 1 minutlik video, 1 minutlik video mash. Nechta mashinani urib tashlagan. Vapshe ehtiyot bo'linglar, men yo beton kan yo'l kalsa voy. Palasi ko'rinar ko'rinmas 10 metrda o'chgan, 10 metrda bor. Shunga ham urganda. Absi ehtiyot bo'linglar, ko'chada yurib bo'lmaydigan bo'pti umuman. Mana 12-chi mashina uje. 1 minut ichida 12 ta shtraf. Endi bu nima qanaqa deb saytiga kirsam, eng kam ish haqqini 5% ni to'lashar ekan, shunaqa video tashlab berganligi. Bizda eng kam ish haqqi 822 ming so'm ekan. Mana hisob kitob qiladigan bo'lsak, 822 ming so'm 5% 41 100 so'm bo'libdi. 41 100 so'm 12 ta mashinani ko'paytiramiz. 493 mingni 1 minutda. Ana videoda ko'rdilaring. Yaqinda shukrlar domla bir gapni aytib o'tdi. Xoramdan boylik shunaqa tez keladi. Faqirni to'lg'izsiz 1 sekundda to'ladi. Lekin haloldan kelayotgan boylik sekin keladi, ya'niki tomchilab keladi. Nima demoqchiman? Endi buni qarang, o'ylab ko'ring. 1 minutning ichida hisobda 400 ming, aqiyubag'i 400 ming so'm pul qilyapti. Oddiy qo'poqroq gap bu, endi uzr, endi oldindan. Mardikor odam, ya'niki o'sha og'ir ishda mehnat ishlaydigan odam 400 ming topish uchun hozirgi kunda, qishki kunida O'zbekiston sharoitida kamida 5 kun ishlash kerak. Ya'ni 70 mingdan bo'lganda ham o'rtacha. Agar 100 mingdan bo'lsa 4 kun. Endi o'ylab ko'ring, 1 minutda topyapti. Nima deysiz endi? Bunaqalar avvalo juda ham gapirsangiz baribir gap ta'sir qilmaydi. Bularni gapirganingiz bilan g'ashingiz ham keladi. Men to'g'risi bu videoda chiqarganimdan maqsad nima? U qachongachur? Qachongachur shunday qilib odamni o'rintirasizlar? Qachongachur shunday qilib odamlar sizlarni uvollaringga o'qiydi? Shu ota-onaga rahmat o'bayotganlaringmi? Nima desa bo'ladi endi bularni? Shu ayrim bitta ikkitalari bor, to'g'ri, shunaqa hozirgachur hayron qolasiz. Ko'rdilaring videoda biz gapirgani gapan top bo'lmayapti o'zi, bunday mantiqan o'ylab qarasangiz. Agar shu hozirgi kunda men Rossiyadaman. Keyinlar o'zi aslida bitta narsani ham kelishib olish kerak. Rossiya hududida agar ashni qilayotganingiz bilib qolsa boru. Mana hozir men ko'rsataman, mana mana shu tarafni ko'rsataman, to'xtat. Mana yana shu o'rmon. Ashu o'rmonga boradi. Nima qilsa qiladi? Endi ag'ini bu videoda aytish hojat yo'q. Bu yerda har xil insonlar ko'radi, ayollar ko'radi, yoshlar ko'radi. Men hech shunaqa narsaga aralasha olmayman, gapni ochig'i. Bu gapimdan ma'nosi shuki, hech qachon unaqa birovlarni o'rintirmanglar. Men hech qachon bunaqa video chiqarmagan edim. To'g'risi gapni nimadan boshlashni ham bilmayapman. Neujeli shu pulni olib borib,
yüzge, bola çakizge. Yoğunsam, bana hatın, yoğunsam, bana ona, ben şu pül sizge, haramdan taptım. Diyalasın mı? Diyalmiz. Şıkılıp insab versin. Birinin için abadda sizlerge insab versin. Kaçan geçiyor ben. Hazır ben şu videoda körgenden ki bu video çıkarmasam bu miydi dedim. Doğrusu uzun yolum. Bu mu yenerse de bu mantıka doğru kime yaptı. Hazır doğru ya. Komentari yazışları mümkün. Sen işin de mi? Sen uzatta turvalı bu dişleri mümkün diye. Bana yakından işin kış tarafları tolabilir oldum. Ha biz biz gapirmasiz, siz gapirmasiz. Peki o'zini qo'yib yuboryapti. Qachongacha bu? Oxiri bormi buni? To'g'ri, zamon talabi, o'zi shopirlar ham ja cho'tki emas, to'g'ri, aytishlari mumkin. Shopirlar ham hammasi zo'r emas, ishlari mumkin. Bessagollari ham bor. To'g'ri, besh qo'l baravar emas. Lekin 1 minutda 10 ta odamni qaqshatish juda yomon-da, mayli, o'sha bessagonini top, o'sha bessagonni oqtarib top. Qo'lingdan kelsa, to'g'rimi? O'sha bessagonni oqtarib topib video qil, jo'natvor. O'sha tegishli organlarga bemalol. Ha, keyin kut. Nima bo'lar ekan? Nima senga qilib berishar ekan? Men o'zi bunaqa hech qachon video chiqarmagan edim. Bunaqa ishlar tugamayotganligi uchun g'ashim keldi, to'g'risi. O'shani o'rnida mana kommentariyga yozishlaring mumkinki, sen ishing nima? Sen o'zi battamassan ishlaring mumkin. Xo'p, o'sha odam 10 ta odamni uryapti, 10 ta odamni pulini jo'natyapti. O'shalarning o'rnida siz bo'lsangiz-chi? O'sha kuni siz o'sha 50 ming pul topolmagan bo'lsangiz-chi? Yo bo'lmasam 50 ming mayli, o'sha 100 ming siz foyda qilmagan bo'lsangiz-chi? Bag'dan 150 ming so'm shtraf kelib turibdi. Nima deysiz? Ye onangni deysiz xolos. To'g'rimi? Yo'qsa qarg'iz, shtraf kelib tursa, mazzami? O'zi aslida o'zi bunaqalar ozgina qoldi. Bilmayman endi. Ayrim organlarmi yo bo'lsa kimlardir shug'ullanayotgandir. Balki mumkin qilmay qo'yar mana Rossiyada bunaqa yo'q. Tan olish kerak bunaqa yo'q. O'sha kameralar tepaga qo'yib qo'ygan, bo'ldi, hamma qonuniy o'tda qoldi yuradi. O'zi urib olsa o'zi to'laydi. Mana sistema. Akalar, oldindan uzr so'rayman, men hech qachon bunaqa video chiqarmagan edim. Albatta yoqqan bo'lsa like bosinglar, yoqmagan bo'lsa dislike bosinglar. Bu videoda shunchaki o'tkazib yubora olmadim, to'g'risi. Men bunaqa obrishenie hech qachon qilmaganman. Biroq yomonligiman yo'q. Prosta shularga avvalo birinchi navbatda insof bersin. Birinchi navbatda insof bersin. Insof bermasa hech nima emas. Oldindan uzr so'rayman. Albatta bu pastda podpisatsiya qizil tugmachasi bor, bosib qo'yish esdan chiqmasin. Yoqsa like, yoqmasa dislike bosinglar. Bizdan uzoqlashmanglar. Bundan yangiliklar, zo'r videolar chiqarishga harakat qilamiz. Jicha vaqtimiz bo'lmayapti, harakat qilinyapti. Yaqinda zo'r obzorlar qilmoqchiman. Ko'rishni boshlaysizlar. Bizda yangilar albatta qizil tugmacha bosib qo'yish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar do'stlar.